2002 yildagi jahon birinchiligidan buyon 10 yil o'tdi. Portugaliya bilan o'yinda Park Jisonning qanday to'p kiritgani esingizdami? Koreya oldinga chiqib oldi deganda yig'lab yuborgandim. Shunday. O'shanda Angliya Premier Ligasida koreyslar o'ynashini kim ham o'ylatdi deysan? Sen bilan faxrlanaman og'am Jason. Og'am? Kim Premier Ligada o'ynasa men uchun og'a. Bu meni qahramonim. O, keldingmi? O'yin endi boshlandi. An Jon Huan'ni qara, qanday go'zalligicha. Bu qanaqa to'rt bo'ldi. Tezroq bu yerga keling, keling kelinglar. Qanaqani? Bu TV Kvon 5. Juda zo'rmi? Hali ham robotlarning ishqibozimisan? Bunday deyishga qanday hadding sig'di? Bu yoshligimning qahramoni. Agar Namsandan lazer nuri bilan otilsa, nur 63 qavatdan qaytib Milliy Assambleya binosi tomini ochadi. O'shanda Tekvon 5 tashqariga chiqadi va jang qiladi degan gapga ishonardim. Bu chin haqiqat. Agar dunyo xavf ostida qolsa, u keladi. Men bunga ishonaman. Hammamiz ham bunga ishonganmiz. Bolaligimda yerni himoya qila olaman deb o'ylardim. Ha, hamma bolalar kabi sayyoramizni himoya qilish har bir erkakning burchi, shunday emasmi? Supermen yerni himoya qilibgina qolmay, sevgilisini qutqarish uchun uni orqaga aylantirganda edi. Zo'r bo'lardi. Yo'q. Havorang paypoq ishtonlar bizga tegishli emasligi aniq. Menga Batman yoqadi. Uni kiymiz zo'r, ha? Batman faqat tug'ilgan shahrini himoya qiladi. Yerni emas, faqat shaharni. Mahalliy politsiyadan emas, yaxshi. Haqiqiy qahramon o'rgimchak odam bo'ladi. U haddan tashqari qo'pol. U oddiy odam xolos. Kvon, bu birinchi raqamli. Tekvon 5 shunchaki zanglamaydigan po'latdan qilingan xolos. Superman kuchli. Ko'zi orqali lazer nurlarini ota oladi. Mashina va qurolisiz Batmanning hech kim emas. Uni hatto do'stlari ham yo'q. Batmanning eng zo'r quroli yolg'izligi. Uning noma'lum tomonlari aynan shu yo'l bilan namoyon bo'ladi. Mana shuning uchun ham Superman va o'rgimchak odam uni hech qachon yenga olmaydi. O'rgimchak odam va Batman quruq safsata. Tekvon bu birinchi raqamli. O'sha kuni kimning qahramoni eng kuchliligi haqida bir fikrga kela olmadik. Bugun esa 40 yoshdan o'tganimizda biz yerni ham o'zimiz sevgan ayolni ham himoya qila olmaymiz. Hozir biz bor yo'g'i kundalik turmush uchun olishayotgan oddiygina erkaklarmiz. Qahramon bo'lishni istagan u bolachalar qayerga ketdi? Oxir-oqibat biz kimning qahramoni bo'la olamiz? Qadrdonlar, 17-chi qism. Meni kutayotganmiding? Ha. Uzoq kutdingmi? Ha. Meni o'zingizdan uzoqlashtirishdan to'xtay olasizmi? Meni javobsiz sevgan paytlaringizda o'zimni sizni ko'rmaganga solardim. Boshqani sevaman degandim. Sizga azob bergandim. Agar bu qasosingiz bo'lsa, menimcha yetarli bo'ldi. Bu qasos emas. Agar unday bo'lmasa, yonimga keling. Soy suvni sevadigan erkak bo'lib. Kim Dojin? Meni deb qahvaxonaga bordingiz. U shunchaki jahl bilan aytilgan gap edi. Yolg'on. Yana chekamoqchimisiz? Agar yuraksizligim seni uzoqlashtirayotgan bo'lsa, mayli shunday bo'lib qolsin. Aytdim-ku, gap menda emas deb. Sizning o'g'lingiz bor, men bunga roziman. Men esa rozi emasman. Chunki seni baxtingga xalaqit bera olmayman. Endi boshqa hech kimning hayotini buzmayman. Mana shuning uchun. Tushundim. Men ketaman. Agar bu sizni istagingiz bo'lsa, men bu ishni qilaman. Keyingi hayotda. Boshqa hayotda men ketaman. Ammo bu hayotda bunday qila olmayman. Na
나보다 더 상처난 나보다 더 아파할 그대만 아직도 그댄 내게 사랑이죠 아직도 그대밖에 yonimga borganingizda buni kiyib boring Pabura negado miyaneyo Ajoyib kunlarning birida chiroyli bo'lib Qanday ish bilan shug'ullandingiz ki hatto tushlik ham qilmabsiz? Ish shunchalik ko'pmi? Yo'q, nasib ishimga ruxsat bera olasizmi? Nega oxirgacha yemadingiz? Nimasi yoqmadi? Yaxshi. Parhez qilyapsanmi? Yigiting yo'q-ku? Yigitim? U qaytishi mumkin. Bunga ishonaman. Agar u qaytsa, rostdan ham qabul qilasanmi? Yana nima ham qila olardim? Usiz o'lib qolaman. Tushunaman. O'zim ham sendan qolishmayman. To'yni o'ylayman. Bu aqlga sig'maydi. Mabodo sen. Ha. U shunday zo'r qilib aytdi. Kel meni quch. Albatta rozi bo'ldim. Barakalla. Bundan keyin boshqa. Uning uchun hammasiga tayyorman. Mendan boshqa tashvishlanma. Sen yanada chiroyliroq bo'lishing kerak. Kim dojing qaytganda hayratga tushsin. Qog'oz sochiqlaringni olaman. Ну
İşki bor keldingmi? Ha. Erta turgandim. Colin maktabga ketdi. Haftadan haligacha mendan uyalayotganga o'xshaydi. Qahva ichasanmi? Jozibali eshitildi. Kecha menga oyoq kiyim sovg'a qilishdi. Sovg'a yarziydiganim ish qilding? Men ham shuni aytaman-da. Shuning uchun soyi suvga qaytmoqchiman. Rostami? Bu xudbinlik. Biroq u baxtli bo'lishi uchun hammasiga tayyorman. Ha. Tong haqiqatan xayrli boshlandi. Omad tilayman. Yarmini o'zingga ol. Me'ari bilan sizga ham omad xalaqt qilmaydi. Ammo egallanish kerak bo'lgan cho'qqi haddan tashqari baland. Xisanimiz. Mashaqqatsiz g'alaba bo'lmaydi. Qiyinligi shundaki, menga cho'qqini egallash boshidan man qilingan. Kechikyapsan. Dushga tushaman. Qahva uchun rahmat. Kurort taqdimoti uchun material. Video klipni hali ishlashyapti. Bizga 20 ta taklifnoma berishdi. Sen, men va 9 ta dizaynerimiz. Yun, Rok, Rokning rafiqasi, Xon Sera, Mari. Sera o'yinga tayyorlanyapti. Tomoshaga vaqti yo'q. Mari ham band. Nima bilan band? Qiladigan ishlari bor. Kim ko'proq xodimlarimizni taklif qilamiz? Menejer im, Samsung Dongdagi promotion centerda bo'ladigan kechagi taklifnomalarning xomaki nusxasi. Taklifnoma qilamizmi? O'zimizga o'zimiz jo'natamiz. Yaxshi chiqibdi. Bosmoxonaga olib boring. Xo'p. Unda men Tanhausdagi qurilish maydoniga boraman. Bir daqiqa. Hmm? Sendan iltimosim bor. Kurort taqdimoti masalasida bir mish-mish tarqata olasanmi? Zarbli cholg'u asboblarini yaxshi chalishmi haqida? Lekin chalishni bilmaysan-ku. Odamlar buni bilishadimi? Sen shunchaki sirni ochib qo'ygan deb bo'lasan. U yerda men uchun muhim bir odam bo'ladi. Kim ekan u odam? Kechirasiz, maktab oldida narsa sotish taqiqlangan. U hech narsa sotmaydi. Faqat shart tarqatadi xolos. Qaysi kurorta? Chunchun? Kim dojinligi aniqmi? Ha, aniq. Garchi u ayiq kiyimida bo'lsa ham ehtirosini his qildim. Nahot ki. Biroq ingichka, senga deyarli hamma narsa yarashadi. Menimcha bu ko'ylak aynan sen uchun. Ki borishim mumkinligiga qat'iy ishonasanmi? Sen hatto borolmaysan ham. Musobaqa ziyofatdan ko'ra muhimroq. Menga mana shu yutuq kerak. Kim do'jin qizlarga juda boyda. Ziyofatdan so'ng nima bo'larkin, a? Negadir hayajonlanyapman. Yayrab o'yna. Kech kelsang ham mayli. Tentak qiz, 15 yoshing allaqachon o'tib ketgan. Meni yomib keta olasizmi? U yerga juda borgim kelyapti. Aka! Sen boradigan joy emas. Aka, yosh bo'lamanmi? Meni ham ziyofatga borgim kelyapti. Mayarining kredit karta bo'yicha qarzi. Birovni telefoniga nega qaraysiz? Bu shaxsiy hayotga bostirib kirish. Kredit bo'yicha qarz? Ozgina. Maosh olishim bilanoq to'layman. O'tir. Nega? Aka?
Bu qanaqa ish bo'ldi, hatto kreditni ham to'lay olmasang. Yaxshisi Amerikaga qaytganing ma'qul. Nega pashadan filiyasiyapsiz? Bu bor yo'g'i kredit qarzi. Seni cho'nani xotirlash marosimida ko'rdim. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Shuning uchun aldash shart emas. Meni kechiring. To'g'ri ish qilmadim, afsusdaman. Aldama. Noto'g'ri ish qilganingni tushunmagansan. Endi tanlash huquqing yo'q. Necha marta ogohlantirdim? Narsalaringni yig'ishtir. Shtatlardagi xolamizga qo'ng'iroq qilib qo'ydim. Aka, o'tinib so'rayman, istamayman. Kechirni istamayman, aka. Aka, iltimos. Hammasini buzib qo'ydim, meni kechiring, aka. Proyektor o'rnatildi. O'zing tekshirib ko'rdingmi? Ha. Xush kelibsiz. Ko'rinishing juda zo'r. Bugun chaqnab turibsan. Tabriklayman. Ajoyib ish qilibsiz. Bu faqat mening xizmatim emas. Joyingiz ana u yerda. Marhamat, Minsuk. Hammasi tayyor bo'ldi. Rais sizni tanishtirganda sahnaga chiqishingiz mumkin. Yaxshi. Mayli, borib ishni yakuniga yetkazay. Eng avvalo, Kalzi kurortida promotion centerdan ochilishi munosabati bilan tabriklarimni qabul qilgaysiz. Shuningdek, barcha ruxsat qog'ozlari olingani va shu jumladan qurilishga ruxsat berilgani bilan muborakbod etaman. Bu ishlarning barchasini kim amalga oshirdi? Yo'q joydan bunday narsani barpo qilish uchun ikki kishi juda ko'p mehnat qildi. Ularni sizga tanishtirishga ruxsat eting. Kibno Jin va Im Hesan. Avval boshida Kalze kurorti barcha uchun yil bo'yi ochiq bo'ladigan tematik parkli hamkorlikdagi majmua sifatida rejalashtirilgan edi. U shunday rejalashtirilgandiki, bir joyning o'zida tematik park va hamkor va hamkorlikdagi majmuaning butun ichki maydoni, qulayliklar va mijozlarni to'lqinlantiruvchi sayr tomoshalarini e'tiborga olib, kurort maxsus loyihalashtirildiki, mehmonlar sohil bo'yi va tog' chang'i qiyaliklari bilan to'g'ridan-to'g'ri xonalardan zavqlana olsin. Endi dunyo darajasidagi dam olish maskani bizning mamlakatimizda ham bor. Bu Kalze kurorti. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Men Kim Dojin, Xvadam me'morlik kompaniyasidan. Rahmat. So'nggi ruxsat qog'ozlari olingan ekan, ishning eng og'ir qismi ortda qoldi deyish mumkin. Bu ishning boshlanishi xolos. Hammasi joyida bo'lishini nazorat qilaman. Tashvishlanmasangiz ham bo'ladi. Ishlaringiz yaxshimi? Xush kelibsan. Nima, ikkingiz yana uchrashyapsizmi? Qanday yaxshi. Lekin nega hamrohingsiz turibsan? Uni yoniga bor. Boshqa qizlar sendan o'zib ketmasin tag'in. Nutqi ayollarga ma'qul bo'lganga o'xshaydi. Rahmat. Nega bunchalar yasanib olding? Sal bo'lmasa gapimdan chalkashib ketay dedim. Lekin yaxshi uddaladingiz. Ajoyib chiqdi.
Tabriklayman. Oxshamingiz yaxshi bo'lsin. Ha, rahmat. Rahmat. Oh. Keldingmi? Ha? Rok va uning rafiqasi bilan. Bugun biz uchun muhim kun. Ovqatlandingmi? Ha, hozirgina. Me'ari ko'rmayapti? Men tufaylimi? Hasan. Me'arining cho'nanikiga borgani va uning gaplari juda chekki bo'ldi. Uzr so'rayman. U bilan gaplashdim. Sen bezovta qilganim va tinch qo'ymaganim uchun kechir. Meni. Seni o'ylaganchalik xafa bo'lganim yo'q. Shuning uchun me'ariga qattiq qo'llik qilma. Bir daqiqa. Me'ari. Me'arimi? Ha. Bu qanaqasi bo'ldi? U emas deb qo'ya qolsang bo'lardi. Nega seni aldashim kerak? Qo'ng'iroqqa javob ber. Aytadigan gapi borga o'xshaydi. Haftadan sen de ham bor. Nega kechikding? Ha, kechirasiz. Ko'zguga ko'p qarab qolibman. Demak, yaxshi taassurot qoldirishni istabsan-da. Kimga? Nega bugun o'sha tuflini kiymadingiz? Qanaqa tuflini? Tufli sotib olganmidim? Unday emas. O'tgan kuni men... O'tgan kuni? Ha. Men yana nimalarnidir o'tkazib yuboribman. Mabodo. Ha. Bir necha kunlar xotiramdan o'chib ketibdi. Yozuvlaringizni eshitib ko'rmadingizmi? Qancha narsalar bo'lib o'tganda? Uni yo'qotib qo'yganga o'xshayman. Qanday mushim narsa yuz berdi? Nega bunday bo'ladi? Yo'q. Nega endi? Unda nega menga taklifnoma jo'natdingiz? O'sha ayiq ham shar berdi. U siz emasmi deysiz? Senga taklifnomani men jo'natdimmi? Sizningcha bu yerga nega keldim? Chunki meni sog'ingansan. U qanaqa tufli edi? Menga sen tufli sovg'a qilmaganmiding? Endi ahamiyati yo'q. Ammo men uchun qiziq. Gapir. Menejer kim? Eshitaman, prezident. Bir daqiqa. Zarpi cholg'uning yaxshi chaladi degan mishmishlar yuribdi. Ovozi ham bo'lib ketdimi? Ustasi emasman-u, lekin do'stlarim so'rashganda chalaman. Shunda biz uchun ham chalib bering. Biz yo mahoratingiz yo jasoratingiz uchun olqishlarmiz. Tushundim. Bo'pti. Unda sahnaga ketdim. Sen esa tomosha qilgani bor. Maylimmi? Kim u? U bilan tanishmizmi? U mashinalar turadigan joy qayerdaligini so'radi. Nega tanish bo'lish kerak? Mashinalar to'xtash joyimi? Borib so'rab ko'raman. Kechirasiz. Anavi erkak bilan nima haqida gaplashdingiz? Mashinalar to'xtash joyi qayerdaligini so'radim. U mana bu tomonda dedi. O'xshamadimi? Meni rashk qilyapsanmi? Aqldan ozish darajasida, ha? U nima dedi? Bema'nilik dedimi? Eng bema'ni odam hozir
Memman. İyi. Azizim. Qayerga ketyapsan? Qilaman endi. Nega bunday qiladi? Nima qilish kerak? Tufli sovg'a qilayman. Ajoyib kunlarning biridami? Ha, bu tamom degani. Nega? Nega bunday qilishga qanday jur'at qildi? Chechagim. Javob bermayman. Sen qabihsan. Ketaman bu yerdan. Nima? Soy suv sevadigan erkak? Hech bo'lmasa sevgining nima ekanini bilasanmi? Kechirasiz, meni tanidingizmi? O'tgan safar yozib olgan tasvirlaringizni menga bera olmaysizmi? Sizga nega kerak? Sut uchun? Yo'q. Janjallashmoqchiman. Hozirgina nima qildingiz? Hozirgina. Mana buni qildingizmi? Sizga yoqamanmi? Hasan seni urishdimi? Qattiqmi? Ha. Shuning uchun meni jo'natib yuboryapti. Koreyadan. Akam Amerikaga ketishimni aytdi. Hatto chipta ham sotib olibdi. Menimcha hazillashmayapti. Kelganimning sababi ketishdan oldin bir narsani so'ramoqchi edim. Bu ishni qilmasam bo'ladimi? Nega? Nimaga? Nima uchun u bilan gaplashmaysiz? Uni do'stligisiz yashay olmaysizmi? Nega bunday? Istamayman. Ketmayman. Ket. Iltimos, meni qo'yib yubormang. Meni olib qo'ying. Ketishing kerak. Ket olmayman. Agar ketsam boshqa ko'rishmaymiz. Qanday ketaman? Qizaloq. Muloyim gaplash deb aytganman-ku senga. Aytadigan boshqa gapingiz yo'qmi? Buni men so'rashim kerak. Yoshimizdagi farq qandayligini bilasanmi? Tushundim. Hammasini tushunaman. Muloyim bo'lib ham, rasmiy ham gaplashaman. Sizni sevaman. Janob Yun. Siz meni taqdirimsiz. Janob Yun. Siz uchun mana shu yerni o'zda olishga tayyorman. Iltimos, meni qo'yib yubormang.
Senga Tixesandan ko'ra ko'proq hech kim g'amxo'rlik qila olmaydi. Agar u ketishing kerak degan bo'lsa ket. Bu seni foydang uchun-ku. Bora qol. Yaxshi o'qi. Salomat bo'l. Men tushundim. Tushundim. Shuning uchun faqat bir narsa. Faqat bir narsa demoqchiman. Sizni unutishga va'da bera olmayman. Agar rostdan ham birga bo'la olmas ekanmiz. Demak, men sizning taqdiringizda yo'qman. Siz meni unutishingizga roziman. Hayır. Hayır. Nega faqat bularni oldim? Faqat shunaqa narsalar. Nima soldim o'zi? Tushunarsan. Men esa Soyisuni sevadigan do'stiman. Nima bu hazilmi? Meni shunday sevasizmi? Yetar. Ko'zimdan yo'qoling. Hayotimdan keting. Nega Isuni qidiryapsiz? Ziyofatda birga edinglar-ku. Unga kutilmagan sovg'a qilish uchun yengilgina hazillashdim, lekin u tomosha tugamay ketib qoldi. Endi esa hatto telefonini ham olmayapti, balki u senga javob berar. Demak, hech narsani tushunib yetmay g'alva qilibdi-da. Aftidan uyda bo'lganga o'xshaydi. Bugun shu tuflini kiyib ketgandi. Hoy, qayerdasan? Javob berdimi? Nima ichdingmi? Kim dojin shu yerda? Chunki seni topolmayotgan ekan. Oh, nega meni izlayapti? Qo'lni bo'yidagi shunday chiroyli shaharda uni nomini eshitamanmi? U menga nega kerak? Men hozir xayrlashuv safaridaman. Nima? Alo? U qo'yib qo'ydi. U xayrlashuv safaridaman dedi. Qo'l bo'yidagi shaharda. U chunchunni aytgan nazarimda. Mashinasi ko'rinmayapti, demak u o'sha yerga ketgan. Rahmat. Qo'lda. U yerda nima qilib yuribdi? So, xonim, mashina haydamaganingiz ma'qul. Soyisu ismli qiz qaysi xonadaligini bilsam bo'ladimi? Uning mashinasi sizlarni to'xtatgan joyingizda turibdi. Komikslar qahramoniga o'xshab ketadi. Kechirasiz, bu sir tutiladigan ma'lumot. Nima, menga ishonmayapsizmi? Endichi? U ayol shu yerdami? Juda chiroyli, ammo qoidamiz shunaqa.
Ko'rib turibmanki, chegaradan chiqmaysiz. Nima ham derdim? Mayli. Bu qanaqa ayol bo'ldi o'zi? Qo'rlik uchun rahmat. Yollanma haydovchi mi? Tongda ya. Qancha ichgan ekan? Qandaydir xotiralar sabab bu yerga keldi deb o'ylaysizmi? Ah, kulgimni qisqartmang. Xo'sh, gapir. Ustoz. Nega yig'lagan ovoz bilan gapiryapsan? Menda sevgini qo'yasiga yetdimi, yo'qmi? Qanday bilsam bo'ladi? Senga nima bo'ldi? Menga qo'ng'iroq qilishni kim aytdi? Hech kim aytmadi. Uyim bilan hammasi tugadi. Senda yo'qmi? Ammo haligacha ishongim kelmayapti. Sen ham hozir yig'layapsanmi? Xotiralar ravshanlashdimi? Sog'inyapsanmi? Judayam. Unda rostdan ham hammasi tugabdi. Menga ham go'yo xayr degandek bo'lishdi. Ammo rost shuki, ular bizni tashlab ketishdi. Tentak. Ay sen tentak. Kildocin tentak. Nega orqamdan gapiryapsan? Yuzimga ayt.
Haddan tashqari ko'p ichibman. Doim muammo chiqarib yuraverasanmi? Men Kim Do-jinman. 19 yoshli o'g'lim bor. O'tmishim suronli. Qizlarni yig'lashga majbur qilaman. Bekam o'qost emasman. Agar shuncha narsaga ko'z yuma olsang, sevgilim bo'lishga tayyormisan? Bu... Musiqa chalayotganimda shu tufli dedim. Nima dedingiz? Xotira haqidagi gaplar hazil edi. Senga kutilmagan sovg'a qilmoqchi edim. Sen kerakli lahzalargacha kutmading va ketib qolding. Afsus. Rostdanmi? Shundan so'ng bu yerga ortingdan keldim. Kecha sen bilan juda muloyim gaplashdim. Hech narsadan shubhalanmadingmi? Hoy, Kim Do-jin. O'lgiz kelyaptimi? Mendek topor qiz bilan shunday hazil qilasizmi? Shundoq ham hazillaringizni doim tushunavermayman. Butun tun qanday qiynalganimni bilasizmi? Kechir meni. Boshqa hech qanday hazil qilmang, hech qachon. Hech qanday hazil qilmayman, so'z beraman. Rostdan ham pushaymonman. Siz tentaksiz. Hatto hozir tuflingni ham kiyib olibsiz. O'zi qancha ichding? Sizni deb ichdim. Sizni deb. Siz kallavaramsiz. Oyoq kiyimlar. U juda ham chiroyli. Qanaqasiga chiroyli bo'lmasa ekan. Aks holda kiymagan bo'lardim. Jim bo'ling. Tentak. Yoshingiz o'tgan sari homilador bo'lish imkoniyati kamayib boradi, ammo gap shundaki, imkoniyat juda ham muhim emas. Har bir odamning o'ziga xos jihati bor. Faqat umidni yo'qotmang. Men ham bormoqchi edim. Shifokor nima dedi? Umidni yo'qotma dedi. Ko'ryapsanmi, men ham shuni aytgandim. Eringa ishonmaysan-u, shifokorga ishonasan-a? Shifokorga ham ishonmayman. Bunday vaziyatda umiddan boshqa yana nima maslahat beradi? Unday emas. Hozir seni yomon ko'rmayman. Bilaman. Keyingi paytlarda sendan qo'rqmayapman. Qo'rqmaysanmi? Haliga ozmas. Xo'sh, ketdikmi? Mendan qo'rqishing kerak. Aks holda seni qanday qilib ushlab turib bo'ladi, a? Bo'ldi. Bundan keyin bor bo'yim bilan seniki bo'laman. Boshimdan oyog'imgacha. Agar qabul qilsang, yuragim ham seniki. Avvaliga menga hamrohlik qilasanmi? Na
Qorning ochmadimi? Nega unda tushlikka chaqirding? Sen ovqatlanishing kerak. Tushlikni o'tkazib yuborib bo'lmaydi. Sen sportchisan. Nimadir bo'ldimi? Oilaviy ishlar. Oilaviy ishlarni rafiqam bo'lganingda gaplashamiz. Nima haqida gaplashmoqchi eding? Menga bankdagi hisob raqami kerak. O'shanda pullaringni qaytarishim mumkin. Hammasini bo'lmasa ham avadyarman. Pulni qayerdan olding? Men uyni sotdim. Voy, sen uyni qachon? Nega qarz qo'ydingmi? Albatta, qarzim uchun-da. Tafsilotlarni vakilim orqali bilib olasan. Vaqtim bo'ldi. Ko'chmas mulk idorasida imzolash kerak shartnomani. Xafamisan? Ham, yo'q. Ikki qadam orqa tashlash uchun bir qadam orqaga. To'g'ri. Men hozir Chunchonga xizmat safariga tayyorlanganman. Chunchon? U yerda nima bor o'zi? Esu ham kecha Chunchonda edi. Hammasi oydinlashgandan keyin biz ham yerga borib kelamiz. Yaxshiyam ajrashib ketmaganimiz. Agar unday bo'lsa yaxshi. Mashinani ol. Faqat dvigatelinimi? Yoki faqat g'ildiraklarinimi? Buni qarzni qaytarganimdan so'ng berasan. Na buncha qaysar bo'lmasang, seni deb turmush tarzimni o'zgartirishim oson kechdi deb o'ylaysanmi? Agar meni sevsang, qo'llab-quvvatla, lekin achinib emas. Tushundingmi? Seni yaxshi ko'raman. Qonsera. Bilaman. Men ham. Biroz yotib dam ol. Avvalgidan ham sarxush bo'lib qolding. Qanday go'zal. Men xonam. Men uyimdaman. Kim Dojin ham shu yerda. Hamma shu yerda. Shunday ekan uxla. Mashinada ham uxlamading. Qayerga ketyapsiz? Yoringa keling. Ichkilik ko'ray. Tez. Uxlashingiz uchun men allalab qo'yaman. Kipriklaring yuzimni qitirlayapti. Shunday pirpirataverasam? Uyg'onganingni bilaman. Hali uxlayapman. Agar noqulay bo'lsa, o'zingni uxlayotganga solaver. Uxlayotganingda esa quloq solib tur. O'zimni go'yo seni sevmaydigandek ko'rsatganim uchun kechir. Sen bilan aloqani uzmoqchi bo'lganim uchun kechir. Meni deb
Shuncha ko'z yosh to'kkaning uchun kechir. Bugun faqat meni kechir deyman. Undan keyin esa faqatgina seni sevaman degan so'zni aytaman. Seni sevaman. Seni sevaman so'yisu. Endi esa ketadigan vaqtim bo'ldi. Kiyinib ishga borishim kerak. Yig'moq. Ichkiri hidi kelyapti. Mehmonxonada qaytib kiyinib olmabman ham. Nega u quchoqlay boshladi? Menimcha tushimda gaplashyapman. Uxlayotganingda eshiting deb umid qilaman. Qo'rqitib yubording. Davjing ketayotganda nega chiqmading? Yo, kiyinayotganmading? Umuman bunaqa emas. U ketdimi? Aniq ketdimi? Ketdi. Voy, hidni qara ya. Mana shuning uchun-da. Qanday qilaman bu sharmandalikni? O'zingga kelib ol. Shartnomaga imzo chekdim. Sotdim. Uyimizni. Shunchalik tezmi? Ha. Hammasi yengilgina ko'chdi. O'zingga boshpana topishing kerak. Demak, u sotibdi. Bu qismini ochib qoldirish yaxshi emasmi? Asosiy yo'nalishimiz odamlarga tabiatni his qilish imkonini beradi. Loyihada u boshqacha ko'rinishda edi. Maketda hamma yetishmovchiliklar darrov ko'rinadi. Shuning uchun ham doim maket yasaymiz. Sizga nima bo'ldi? Kuch-quvvatga to'lib turibsiz. Qandaydir shaxsiymi? Nahotki ishda biron bir yaxshi narsa bo'lsa. O'zingizdan qiyoslang. Menejer Im keldimi? Menejer Im uchun cho'nga ketdi. Nufuzli mijozlarga o'z ekskursiya o'tkazadi. Shaxsan o'zimi? Bu chunchon. Bo'lg'usi mijozlarda reklama roliklarini ko'rish imkoniyati bo'lishi uchun kinoteatrimiz bor. Yana boshqa kompaniyalardan farqli o'laroq, bu yerda maketlargina emas, aslidagi o'lchamdagi namunalar ham mavjud. Ya'ni kurortning o'zidagidek. Misol uchun, mana bu yaxta. Kurort maydonining dizayni dengiz sayohatlari, orollar ramzlari va kemalar mavzusi asosida qilingan. Sen qara-yu. Bunday sumkalarga allergiyam bor. Nima bu? Bu nima deganingiz nimasi? Bu sumka. Nima, uydan qochib ketyapsanmi? A? Faqat shunday ketdingki, qayerga ketayotganingni men bilmay. Qaysan bostirib kelib qolsa, yuzga qaray olmayman. Men akam shunaqa. Chunchon safariga kiyim ham, shotkasi ham olmadi. U shunaqa. U yerga borishim istayapsanmi? Ha. Hoy. Qachondan buyon akangga g'amxo'rlik qiladigan bo'lib qolding, ha? Chunki u meni deb ketib qoldi deb o'ylayapman. Vijdonim qiynadi. Endi Park Min Sukni josus emasman, lekin avvalgidek uning do'stiman. Hoy. Menga baribir. Ammo do'konga kim qaraydi, ha? Kim? Men qarayman. Ya jim bo'l. Senga nimaga haq to'layman? Meni tomonimda bo'lishing uchun. Men doim qizlarni tarafdaman. Nima? Menga sen eng zo'rsan. İltimos bora qoling. Bu so'nggi iltimosim. So'nggi iltimosing ekaniga aminmisan? Ha. Tez orada bezor qilmaydigan bo'laman. Nega? Ketyapsanmi? Sumka senga o'xshaydi. Qo'pol va eskicha. Nega singlinga nisbatan haqman deb o'ylaysan?
yig'layverib shib ketdi bechora. Bu yerda ikkimizdan boshqa hech kim yo'q. Yunga nega mumkin emasligini menga tushuntir. Ketadigan vaqti bo'lmadimi? Menimcha Yun Ari bilan baxtli bo'ladi. Ammo sendan buni umid qilib bo'lmaydi. Yaxshi o'zingni o'yla va rafiqangga yaxshi munosabatda bo'l. Axir Yun yaxshi-ku. Boshqa birovdan. Kelajakda Ari qanaqasiga duch keladi? Yundan yaxshiroq yigitni uchratishiga ishonmayman. Meni bilmaydi deb o'ylayapsan? Men yo'q deb aytadigan odam bu Yun. Bu odamni jinni qilib qo'yadi. Yunga qarshi bo'lish aynan xuddi erkakka qarshi bo'lishdek. Bu dilimni og'ritadi. Aftidan shunaqaga o'xshaydi. Uzr, senga hech qanday yordam bera olmayman. Bu men ikki tomonning ham yonini ola olmaydigan holat. Siz Yunni tomonda bo'lishingiz kerak. Bu yerda u eng zaif bo'g'in. Nega? Yun sevgi qurboni. Maslahatlashadigan gap bor. O'tiring. Yomon emas. Atarashi shuroyni o'tosangdan. Meni so'kdingmi? So'ksa bo'ladimi? Haddingdan oshma. Nima demoqchi edingiz? Men sinf rahbaring bilan uchrashyapman. Tushundingmi? Bunga roziligim kerakmi? Bilib qo'yishingni istayman. Tabriklayman. Chin qalbdan. Endi chin qalbdan. Meni hayotimda nima yuz bermasin, hech qachon bu seni aybing deb o'ylama. Bu ham ma'lumot uchun. Agar ketishimni istasangiz aytavering. Men ketaman. Bunday bo'lmaydi. Endi yana uchrashyapmiz. Shunday ekan qo'lingni ber. Anchadan buyon qo'l ushlashmagandik. Shunga hayajonlanyapman. Yanada hayajonlanishni istaysanmi? Ehe, bu ayolga bir qarang. Qanchalik aynigana. Qo'ling. Hayajonlanayotganing yo'q, to'g'rimi? Bunaqasi-chi? O, buni kutgan ekansan-da.
umuman hayajonlanmayapsan. Bunday holda boshqa yo'lim yo'q. Ta'tilga ketamizmi? Kim Dojini yana eski kasali boshlandi. Kulish uchun ko'proq sabab bo'ladi. Eha. Bu sizning mashhur hazillaringizda, a? Nima deding? Maqtadim. O'zingni shunday tutaverasanmi? Agar ertalabdan yo'ldan ozdiradigan bo'lsang, men qanday ishlayman? Ertalabdan shunday bo'lsam, tunda qanday bo'lishimni tasavvur qilib ko'ring. Jin ursin ishni. Tun kelishini kutamiz. Sizga kim ruxsat berdi? O'zim ruxsat beraman. Tez orada jo'nab ketaman. Yuklaringni joyladingmi? Ha. Taksi chaqirdingmi? Aka. Nima? Tashvishga qo'yganim uchun uzr. O'zim ketaman. Qaytganimda esa kutib oling. O'shanda tabassum bilan uchrashaylik. Yaxshi. Senga qo'ng'iroq qilaman. And I feel the earth is turning faster before I saw you there. And I see the things I... Bu xabarni oldindan yozib qo'ygandim, ammo endi jo'natyapman. Uni olganingizda men allaqachon aeroportda bo'laman. Telefonim o'chgan bo'ladi. Mary Amerikaga ketyapti. Xayrlasha olmaganim uchun uzr. Ustoz, o'zingizni ehtiyot qiling. Yana bir gap. Bir yaxshilik qila olasizmi? Keyingi 1-2 oy ichida uyun men haqimda so'raydigan bo'lsa, Maryning sevgilisi bor. U baxtiyor deb ayting. Agar akam bilsa. Saranga, saranga, kiriunda ye saranga. Mok no apulla poshima. Tichido motan sarang. Kinoteatr telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.